Assalomu alaykum do'stlar. Temur Nur kanaliga xush kelibsiz. Xabaringiz bor, biz konkurs uyushtirmoqdamiz. Konkursimiz buni aniq bo'ldi. Konkursimiz 25 dekabr kuni kechki soat 19:00 da Instagram sahifamda prime efirda aniqlanadi g'oliblar. Agar YouTube'da ham qilmoqchi edim. Afsuski, obunachilarimiz soni 1000 yetmadi. 1000 yetganda YouTube'da jonli efir uyushtirsa bo'lardi. Hozir afsus buni iloji yo'q. Mana shu videoni mana bu yerda Instagram sahifam bor. Shunga obuna bo'lib qo'ysangizlar. 25 dekabr kuni kech soat 19:00 da jonli efir bo'ladi. Jonli efirda g'oliblarni aniqlaymiz. Agar siz konkursimizda qatnashishga ulgurmagan bo'lsangiz, shu videoni opisaniyasida qarasangiz, batafsil ma'lumot berib o'tilgan, o'sha videoga link berilgan, o'sha videoga o'tib do'stlaringizni taklif qilib, konkursimiz a'zosiga aylanishingiz mumkin. Hali vaqt bor. O'sha vaqt ichida siz ham ishtirokchiga aylanishingiz mumkin. Yana bir eslatib o'taman, 1-o'ringa 100 ming so'm, 2-va 3 o'rinlarga 50 ming so'mdan pul mukofotlari qo'yilgan. Faol bo'ling aziz do'stlar va pul mukofotlarini yutib oling. Sog' bo'ling, omon bo'ling.